kasalxona bo'lmasida ikkita og'ir bemor yotardi. Kasallarning biri deraza yoniga, ikkinchisi eshik yaqiniga joylashgandi. Tashqarida nima gaplar? Oynadan u bu ko'rinyaptimi? Juda siqilib ketdi-yu odam, dedi eshik oldidagi kishi. O, dedi jonlanib ikkinchi xasta. Osmonni, bulutlarni, ko'lni va olisdagi o'rmonni ko'ryapman. Deraza yonidagi kishi har kuni xonadoshiga deraza ortida nimalar bo'layotganini so'zlab berardi. U ko'ldagi baliqchilar, ularning katta ilmoqlari, tutgan baliqlari, sohilda o'ynab yurgan bolalar, ufqqa bosh qo'ygan quyosh, suvning mavjlanib turishi va hakazolar haqida gapirib berardi. U ajoyib g'aroyib manzaralarni hikoya qilarkan sherigining ichini ittirnardi. Bu adolatdan emas, deb o'ylardi u. Nimaga uni deraza yoniga qo'yishgan u? Meni poygakka, oyoq ostiga tiqitishgan. U har kuni dunyoni tomosha qilib, rohatlanib yotadi. Men bo'lsam, bu yog'i ko'chgan eshikdan boshqa narsani ko'rmayman. Kunlardan bir kun oyna yonidagi bemorni qattiq yo'tal tutdi. Xirillab nafas ola boshladi. U hamshirani chaqirish uchun bosh tomonidagi qo'ng'iroq tugmasiga intildi. Biroq yeta olmadi. Chunki bunga majoli qolmagandi. Yo'tal kuchaygan, a'zoi badani dir-dir titrardi. Xonadoshi esa bo'layotgan voqealarni jimgina kuzatib turdi. Xohlasa o'zining tugmachasini shundoqqina bosar, hamshira zumda yetib kelardi. Lekin u xohlamadi. Biroz vaqt o'tib, bemor tinchib qoldi. U bu g'alvali va diqqinafas dunyoni manguga tark etgandi. Uni olib chiqib ketishayotganda xonadoshi hamshiradan, "Endi meni oyna yoniga olib o'tib qo'ysangiz," deb iltimos qildi. Hamshira uning o'tinchini yerda qoldirmadi. Ko'rpa to'shaklarni to'g'riladi. Ustidagi jildini yangilagach, so'ng bemorni ko'chirib o'tkazdi. Hamshira hammasi joyida ekaniga ishonch komil bo'lgach, eshik tomonga yo'naldi. Biroq uni kasalning tovushi to'xtatdi. Kasalning ovozida ajablanish bor edi. Axir qanaqasiga? Bu oynadan, devordan boshqa hech narsa ko'rinmayapti-ku. Anavi o'lgan xonadoshim menga o'rmonni, ko'lni, bulutlarni, odamlarni ko'rgani haqida gapirgandi. Qanday qilib? Axir bu oynadan odamni zavqlantiradigan hech narsa ko'rinmayapti-ku. Hamshira esa mayus jilmayib, bemorga dedi. U umuman ko'ra olmasdi. Bechora, sherigingizning ko'zlari ojiz edi. Bu gaplarni eshitgan bemor hayratdan qotib qoldi. Xonadoshiga noo'rin hasad qilganligini tushunib yetgandi.